Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ya hamd sana, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salatu durutlar bolsun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, bu galgi suhbatimizda sizler bilen ailede otaning ta'limi, yani ta'lim berişi ve onaning ta'limi berişi haqida gaplashib o'tar ekanmiz. Avvalo otaning o'z oilasiga ta'lim berishi haqida gapni boshlaydigan bo'lsak, har bir ota bu oilaning rahbaridir. Alloh taolo o'zining aziz kitobida marhamat qilib, hattoki ayollar ustidan rahbar bo'lishlarini e'lon qilib qo'ygan. Ota oila rahbari, ota oila rahbari bo'lar ekan, bu rahbarlik ba'zilar hozir noto'g'ri tushunayotgandek, moliklik qo'liga ham ayolini ham bolalarini kiritib xohlagancha tasarruf qilish, faqatgina o'zini ega sifatida tutish emas, balki rahbarlik degani shu oilani mas'uliyatini his qilishdir. Shuning uchun oila, ayoli bo'lsin, farzandlari bo'lsin, eng to'g'ri holatda hayot kechirishlarini ta'minlash burchi otaga tushadi. Mana shu huquqlarni boshida eng muhim huquq oiladagilarni ta'lim olishidir, diniy tarbiya ko'rishidir. Ham ta'limlariga, ham tarbiyalarga ota mas'ul bo'ladi. Alloh taolo o'zining kitobida marhamat qilib aytadiki: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum naro." Bu oyat karimaning ma'nosi shuki, ey iymon keltirganlar, o'zingizni ham ahlingizni ham do'zax o'tidan himoya qiling, qutqaring deyilgan nidodir. Shu oyatni asos qilib, demak, oilada ota, erkak rahbar bo'lib, o'zining ahlini va farzandlarini do'zaxga olib boradigan ishlardan himoya qilish kerak ekanligi aytiladi. Do'zaxga tushmaslik uchun nima qilish kerak? Alloh taologa itoat qilish kerak, buyurgan buyruqlarga amal qilish kerak va qaytariqlardan qaytish kerak. Endi mana shu ta'limotlarni, tafsilotlarni ota o'z oilasiga o'rgatadi. Ulamolarimiz bu oyatni asos qilib aytadilarki, erkak kishi ayolga uylangan paytda ayolni yetarli diniy ta'limi bo'lmasa, unga diniy ta'lim berish mas'uliyati erkakka tushadi. Ha, o'zi o'rgatsin, ha, ustoz yonlab diniy ta'limotni ayoliga o'rgatsin. Bu diniy ta'limot nimalardan iborat deyilsa, asosan farz, vojibdan iborat. Mana shularni ayolga o'rgatish ham erkak uchun farz yoki vojib bo'ladi. Shuningdek, farzandlariga ta'lim berish. Bu ta'limni boshida albatta diniy ta'limlar turadi. E'tiqod masalalari bor, amaliy masalalar bor, axloq odob bor. Mana shuni majmuasi din deyiladi. Mana shu din ta'limotini erkak o'z ahliga, ayoliga va farzandlariga yetkazish kerak. Shuningdek, ularning tarbiyasiga mas'ul. Ya'ni shariatga zid holatlar bo'ladigan bo'lsa, odob axloq, milliy urf odatlarimizga zid holatlar bo'ladigan bo'lsa, shularni hammasini isloh qilish kerak va to'g'ri tarbiyani berib borish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham hadislarda bayon qilib, har biringiz mutasaddidirsiz, har biringiz qo'l ostingizdagilarga mas'uldirsiz deya marhamat qiladilar va erkakning vazifasini bayon qiladilar. Erkak o'z oilasiga mutasaddi va uning qo'li ostidagilari o'zining ayoli va farzandlari bo'ladi. Lekin hozirgi kunda ba'zi bir holatlarni ko'ryapmizki, erkaklar beparvo bo'lib qolgan, ham ayoliga, ham farzandlariga. Ayoliga beparvo bo'lgan holat shuki, unga ba'zi bir mas'uliyatlarni yuklab, hamiyatini ishga solmaydida, ayol o'ziga noloyiq, ayolligiga, latofatiga, nazokatiga to'g'ri kelmagan ishlar bilan mashg'ul bo'ladi. Bunga eng yorqin misol, ayollar tashqariga, ya'ni o'z yurtlaridan, vatanlaridan tashqariga chiqib, masalan, tijorat ishlarini amalga oshirmoqdalar. Er bo'lsa uyda o'tirib, ayolini safarga jo'natadi va qabul qilib oladi. Shuningdek, o'zimizda ham ba'zi bir faoliyatlar yuritishga ayollarga ruxsat berishyapti. Ko'zlagan maqsadlari uni topib keladigan puli bo'lib qolyapti-da. Ayollar chiqib, o'zlariga to'g'ri kelmaydigan, ham shar'iy tomondan, ham milliy tomondan to'g'ri kelmaydigan narsalar bo'lsa, bunga ko'z yumyaptilar.
Ayol şunun erkek şunindek ayolga nisbatan rashkli bo'lishga buyurilgan. Erkak shuningdek ayolga nisbatan rashkli bo'lishga buyurilgan. Rashksiz erkak qattiq dinda qattiq mazammat qilingan. Rashk qanday? Rashk deganda o'ziga tegishli odamni mulk hisoblab qizg'onib, nafsi uchun achchiq ko'rsatishmas, balki rashkning to'g'ri ma'nosi shu shariatga muvofiq bo'ladigan holatga zid holat vorid bo'lib qoladigan bo'lsa, o'shanga qarshilik qilish. Misol, ayol kishi avratlarini bekitish, nomahramlar bilan erkin, ochiq-sochiq muloqotda bo'lmaslikni ta'minlash. Bu avvalo Alloh taoloning g'azabini keltirgani uchun er bundan himoya qiladi. Qolaversa, ayol kishini obro'siga to'g'ri kelmaydigan, nomusiga to'g'ri kelmaydigan narsalardan erkakni himoya qilishi mana shular rashkga kiradi. Endi rashk qilish kerak ekan deganda chegaradan chiqib, haligi noodatiy holatlar, notabiiy bir kasallik bo'ladigan darajalarga chiqib ketish bu mazammat qilingan. Rashk ham to'g'ri bo'lish kerak. Endi otalarni bolalariga bo'lgan munosabat, farzandlarga bo'lgan munosabati otalar hozir tarbiyani ona berish kerak degan xulosaga kelib qolishgan. Hammalari hammas ko'pchiligi va bu mas'uliyatni onaga tashlab qo'yishyapti-da, o'zlari bolalarga nisbatan tarbiya bermasa, ta'lim bermasa ham bo'laveradi. Men tashqarida ishlayapman, topib kelib ta'minlayapman degan narsa bilan chegaralanib qolishyapti. Ota bolasiga tarbiya berish kerak. Hadislarda marhamat qilib aytiladiki, otani bolasiga berayotgan eng yaxshi inomi, eng yaxshi hadiyasi tarbiyadir. Hozir ko'pincha onalarimiz shikoyat qilishadi. Ota kelgandan keyin uyga charchaganman deydi, qo'liga telefonni olib, faqatgina o'sha bilan mashg'ul bo'ladi, boshini ko'tarmaydi, na ayoliga qaraydi, na farzandlariga qaraydi. Bu katta ofat bo'lib qoldi. Ota uyga kelgandan keyin biroz orom olgandan keyin albatta bolalarni tarbiyasi bilan shug'ullanish kerak, ularga odob-axloq o'rgatish kerak. Hech bo'lmasa kuniga bir oyatni mazmunini, undan chiqadigan ahkomlarni yetkazish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shaxsiyatlarini tanitish kerak. Odob-axloq masalalarini ota gapirsa, bolalar jon quloq bo'lib eshitib, uni qabul qiladilar. Va ayrim o'rinlarda otani o'rnini ona bosa olmaydi. Farzandlar onaga ko'proq erkalik qilishadi. Ayniqsa o'g'il bolalar otasidan o'rganadigan narsasi ko'p. Qiz bolalar ham ma'lum bir yoshga yetganda ular faqat otadan hayiqib turishadi. Shuning uchun agar ota bundan ko'z yumadigan bo'lsa, hamma narsani onani yelkasiga tashlaydigan bo'lsa, bolalarni axloqida nuqson paydo bo'ladi. Mana shu jihatlarga e'tibor berishimiz kerak. Endi ona ham o'z o'rnida bolalar ta'limiga va tarbiyasiga mas'uldir. Doimo buni nazorat qilib, o'rinda bajarishga harakat qilish kerak. Ona bolalarga tarbiya berishdan, ta'lim berishdan oldin o'zi ta'limli bo'lish kerak, o'zi tarbiyali bo'lish kerak. Ko'p hollarda hozir mana ayollarni o'rganmasa ham bo'ladi, bular ilm olmasa ham bo'ladi degan tushunchalar kirib qolgan. Bu katta xato, katta ya'ni tushunmovchilik. Ayol kishi albatta ta'limli, ilmli bo'lish kerak. Nima uchun? U hech bo'lmaganda farzandlariga ta'lim beradi. Agar onada ilm bo'lmaydigan bo'lsa, tarbiya bo'lmaydigan bo'lsa, u bolalarga nimani taqdim qiladi? Mana shu jihatdan ayollarimizga avvaldan e'tibor berib kelishimiz kerak, qizlik paytidan. Ana uyda u bolalar bilan ko'p qoladigan, ularga kunlarini tartiblab beradigan, ularga ko'proq rioya ko'rsatadigan ona bo'ladi. Shuning uchun o'zi ularga misol berib bo'lib berishga yaroqli bo'ladigan bo'lsa, bolalar undan ham ta'limni, ham tarbiyani olishadi. Hozirda bolalarimiz nihoyatda hassos, Allohga shukr, nihoyatda aqllilari ko'p ichida va ularning rivojlanishi nihoyatda tez. Shuning uchun onajonlar hushyor bo'lish kerak. Ba'zi bir holatlarda kuzatyapmizki, ziddiyat kelib chiqyapti farzand bilan ota-onalar o'rtasida. Buni asosiy sababi ota-ona farzanddan bir narsani talab qilishadi, misol o'rganishni yoki tarbiyani, lekin o'zlarida o'sha narsa yo'q yoki oilaviy muhitda o'sha narsa yo'q. Yorqin misol, masalan, telefonni ko'p o'ynama deyishadi, qo'ldan olib qo'yishga harakat qilishadi yoki telefonga mukasidan ketgani uchun ko'p tanbih berishadi. Lekin masalani o'rganib chiqadigan bo'lsa, ota-onaning ahvoli ham ayni shu. Bola uyda muhitni ko'rgandan keyin, ota-onam shu narsani qilyapti ekan degan xulosaga kelgandan keyin,
Uni ham hech narsa tutib tura olmaydi-da. Telefon ishlatishga mukkasidan ketadi. Buni rejaga tushirish uchun, to'g'ri yo'lda qo'llanish uchun ota-ona avvalo namuna bo'lib ko'rsatib berish kerak. Demak, ona ham o'z o'rnida mas'ul. Haligi hadisimizni davom ettiradigan bo'lsak, ayollarni aytiladi, erini uyida, erini uyiga va bolalarga mas'ul degan gap keladi. Demak, oilaga, demak, onaga, ayolga uy ishonib topshirilayotgan ekan, farzandlar ishonib topshirilayotgan ekan, u ham o'z o'rnida bu mas'uliyatni chuqur his qilib, bunga to'g'ri yondashish masalasida yoki to'g'ri yondashish harakatida bo'lish kerak. Endi telefonni oldiga yana bir masalani qo'shadigan bo'lsak, bolalarimizdan o'ta ilmli bo'lishni hozir talab qilyapmiz. Misol uchun bir qancha tillarni bilish yoki biror bir sohani hozirgi yoshdan o'rganishni, lekin ota-ona o'sha narsani o'rganmagan. Bolasidan qattiq talab qiladi. Bolada tabiiyki savol paydo bo'ladi, otam o'zi biladimi yoki onam o'zi amal qiladimi? Ularga eng katta turtki bo'ladigan narsa ularni otasi va onasi bilishi. Chunki ota-ona bolaga eng katta namunadir, eng katta o'rnakdir. Mana shu narsalarni o'rganganimizdan keyin, demak yana qaytamiz oyat karimaga. Ota ham, ona ham o'z o'rnida, o'zini ahliga, farzandlarga mas'uldir. Ularni do'zax azobidan, oxiratdagi xunuk oqibatlardan, shuningdek dunyodagi xunuk oqibatlardan ham saqlashlari kerak. Bunga sari sa'y harakatlari qilish kerak. Shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir shaxsni, jamiyatdagi har bir shaxsni, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, oiladan tashqari, oilada ichkari, oilada oila ichkarisida bo'lsin, mas'ul qilib qo'yganlar. Shuning uchun har bir shaxs o'zining mas'uliyatini yaxshi bilib, uni amalga oshirishi lozim bo'ladi. Vallohu ta'ala a'lam.